Biron yasab bo'lmaydi, pul topish kerak. To'g'ri aytasan, Zora. Menda bir ideya bor. Nima ideya bor? 15 gamburgimiz 300 ming so'm beradi. Yo'q, ey, 15 gamburgni yeb bo'lmaydi. Jillimisan sen? Zo'ra yeb bo'ladi ekan, shuni firmasi bor, firmasına boramiz. Yaxshi. Assalomu alaykum, og'a. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Az 1 minut. Neda? 10 minutda 15 gamburgmi? Bo'ldi. Yuramiz hozir. Sen shunda kontrolda bo'lib tur. Assalomu alaykum yana bir marta. Bizlarning YP firmamizga xush kelibsizlar. YP degan nima degan edi? Yeb bilasanmi firmasi? Mahsulot cheklangan jamiyat. 3 yil kafolatimiz bor. Bizada yana qarang. 10 minutda 15 gamburg yeyish kerak, 10 minutda 15 shashlik yeyish kerak, 10 minutda 1 kilo palov yeyish kerak. 10 minutda 15 shashlik yesangiz 500 ming so'm pul beradi. 15 gamburg yesangiz 500 ming so'm pul beradi. Shularni 100 ming so'mini kunda bizlarga berasizlar. Biz sizlarga kunda 4-5 toshkani aytib turamiz. Tasavvur eting. Kunda 5 toshkadan 5 tona vajidingiz 2,5 million so'm pul bo'ladi. 500 bizlarniki, 2 million sizniki. Oradan 3 yil o'tdi. Günde 5 yerdan yeb yotibsiz toshkadan, günde 2 milliondan qirchib. Imindasiz. Imindasizning joyingiz sholini allab qo'ysiz. Iminda ikki mol, bir dona it, BYD chempionimiz bor 3 yildan keyin. Bizlar ishimizda javob beramiz. Mana yog'li gamburg ketami, yog'siz gamburg ketami? Yog'siz. Yog'latib yeyish kerak. Bo'lmasa o'tib qo'yasiz. Nechesti bo'ladi? Nechik? Mana qarang, bu oshqozonga zarari bor, u ko'p narsa yesang axir. Oshqozonga zarari yo'q. O'zlarimizni xususiy shifoxonamiz bor. Ko'chada turadi, riskga chiqasiz, klizmat beradilar, hammasi olib bo'lib ketadi. Klizma. Endi undan keyin bilmaydi, bir pul topishni bir yengilroq varianti yo'qmi? Bor. Ayting. O'pish kerak. Uni o'pish kerak. Birinchisi 10 minutda 1 kilo palovni beradi. Birinchini bir o'pib o'tirasiz, 1000 dollar beradi. Dan lekin успеть etamizmi, umuman yo'qmi? Jo'ram bilan ikkimiz bir boshqacharoq variant yo'qmi? Bir yengilroq, bir tez topadigan pulni. Dim yomoni bor. 1 milliard beradi. Oshini ayting. 2 metr lom yutish kerak. Alors.